Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, Oydin hayot live dasturining aziz muxlislari. Assalomu alaykum azizlar, sog' salomatmisiz? Yana bir kun avvalida sizlar bilan jonli efir orqali ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Albatta, bugun 9-fevral mamlakatimizda so'z mulkining sultoni, davlat va siyosat arbobi Hazrat Mir Alisher Navoiyning 582 yilligi keng nishonlanmoqda. Fursatdan foydalanib, nafaqat xalqimizni, balki boshqa mamlakatlarda ham Alisher Navoiy hayoti va ijodini o'rganayotgan, tadqiq etayotgan barcha ziyolilarni bugungi adabiyot bayrami bilan muborakbod etamiz. Albatta, ushbu sana munosabati bilan bugungi dasturimizda Alisher Navoiy hayoti va ijodiga yoshlarning qiziqishlari, bunda ota-onalar hamda ustozlarning o'rni qanday bo'layotgani haqida imkon qadar suhbatlashamiz. Mavzu yuzasidan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti magistranti Shahnoza Xudoyberdiyeva, ularning farzandlari Jahongir Anorboyev hamda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti talabalari bilan birgalikda suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Yaqinda o'zbekistonlik jarrohlar tomonidan murakkab noyob operatsiya siam egizaklarini ajratish amaliyoti muvaffaqiyatli bajarildi. Hozirda kichkintoylarning ahvoli juda ham yaxshi. Ana shu jarrohlik amaliyotiga bosh-qosh bo'lgan qo'li yengil jarroh tibbiyot fanlari doktori professor Habibulloh Oqilovni studiyamizga taklif etganmiz. Assalomu alaykum, Habibulloh aka. Xush kelibsiz studiyamizga. Xush kelibsiz. Doimiy muxlislarimiz bilishadi, biz har qanday kunda ham salomatlikka foydali bo'lgan yeguliklarni tavsiya etishni unutmaymiz. Bugun oshxonamizga qandolatchi E'zozaxon Ergashev va mas'ullar. Assalomu alaykum. Bugun oshxonamizda tayyorlanadigan yeguliklar haqida suhbat paytida batafsil bilib olamiz. Albatta, qadrli do'stlar, biroz aytib o'tishimiz kerak, hali yangilik sifatida aytib o'tdik. Habibulloh Oqilov bilan bo'ladigan albatta suhbatimiz ko'pchilik uchun bir qiziqarli va yangi ma'lumotlarga, yangiliklarga boy bo'ladi. Suhbat samimiy bo'ladi. Shunday ekan, bizni dasturimizni kuzatishda davom eting. Hozir navbat e'lonlarga, birozdan so'ng biz suhbatimizni boshlaymiz. Uzoqlashmang. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturi to'g'ridan to'g'ri efir orqali tomosha qilyapsiz. Biz studiyamizga tibbiyot xodimlarining kasbiy malakasini rivojlantirish markazi rahbari, tibbiyot fanlari doktori professor Habibulloh Oqilovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizlar, hozir dasturimiz anonsida aytib o'tganimizdek, yana bir karra eslatib o'tamiz. Yaqinda, aniqrog'i 1.5 oy avval o'zbekistonlik jarrohlar tomonidan siam egizaklarini ajratish operatsiyasi, noyob operatsiya muvaffaqiyatli bajarildi. Bugun shu mavzu yuzasidan suhbatlashamiz mehmonimiz bilan. Habibul aka, avvalo ushbu jarrohlik amaliyotini muvaffaqiyatli o'tgani bilan sizni, jamoani, butun o'zbekistonlik jarrohlarni tabriklaymiz. Bugungi kunda chaqaloqlarning ahvoli yaxshi ekanidan xabarimiz bor. Bundan biz ham xursandmiz. Mana shu jarrohlik operatsiyasi orqali O'zbekiston tibbiyoti yana bir karra sinovdan o'tdi, o'zining imkoniyat, salohiyat darajasini ko'rsatib qo'ydi deyishga haqlimiz menimcha. Albatta. Bugun mana shu operatsiya haqida siz bilan batafsil gaplashmoqchimiz. Albatta. Albatta. Yana bir marta assalomu alaykum. Haqiqatan ham bu qilingan operatsiya o'sha qilgan brigadani, ya'ni uni timsolida butun O'zbekistonni tibbiyotini katta yutug'i desak, mubolag'a bo'lmaydi. Chunki qaysi davlatni olmasak, o'sha davlatni rivojlanganligini ko'rsatkichlardan bittasi shu davlatdagi tibbiyotni rivojlanishi. O'z o'rnida tibbiyotni rivojlanish ko'rsatkichlaridan birinchisi bu yuragidagi ochiq operatsiyalarni qilinishi. Ikkinchisi shu yo'lda a'zolar transplantatsiyasi qanaqa yo'lga qo'yilgan. Va uchinchi eng asosiylaridan bittasi bu bolalarda uchraydigan tug'ma nuqsonlarni operatsiya yo'li bilan to'g'rilash imkoniyatlari. Shu hamma yo'nalish bo'yicha O'zbekiston hozir mubolag'asiz poyqadam bo'lsa desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki mana hozir yuragidagi operatsiyalar deyarli barchasi qilinmoqda O'zbekistonda. Ahamiyatligi shundaki, nafaqat poytaxtda, hozir viloyatlarda ham qilinyapti. Maksimal ravishda yaqinlashtirib. Xuddi shunday, oxirgi 20 yil ichida biz uchun og'riqli nuqtalardan bittasi bo'lib kelgan transplantatsiya bo'lsa, hozirgi mana yangi qonunlar bilan bu ham yaxshi yo'lga qo'yilyapti. Hozir buyrak transplantatsiyasi bemalol yo'lga qo'yilgan va jigar transplantatsiyasi rivojlanib kelyapti va hozir O'zbekiston xirurglari yurak transplantatsiyasiga ham tayyorgarchilik darajasida. Bu yaxshi ko'rsatkich. Va bolalardagi nuqsonlarni xirurgik yo'l bilan davolash bo'yicha ham O'zbekiston neonatal xirurglarining yutuqlari juda yuqori. Shu o'rinda eng og'ir
eng murakkab operatsiyalardan bo'lgan bu aynan siam egizaklarini ajratish operatsiyasi. Dunyoda sanoqli davlatlar o'ziga shu operatsiyaga qo'l urishga imkonim bor deb hisoblaydi-da. O'zbekiston shu davlatlarning orasiga kirgani bu yana bir marta aytamiz, bizni katta yutug'imiz. Bu siam egizaklar o'zi kamdan-kam uchraydigan narsa, bu 200 ming, 250 mingga bitta uchraydigan holat va aksariyati bular o'sha homila davrida o'lib ketadi, lekin shu tug'ilgandan keyin uni ajratish ham juda katta qiyinchiliklarni ko'rsatadi. Shuning uchun O'zbekistonda biz bu safar bu ikkinchi marta qilishimiz. 2006-yilda shu xorazmlik Hasan Husan tug'ilgan, ular ham shu 11 oylik paytida olib kelingan edi Toshkentga. U paytda endi biz g'azgina o'zimizni qudratimizga ikkilangan holda rossiyalik hamkasablarini taklif qilib, qo'shma brigada bo'lib, o'shanda ularni ajratgan edik. Juda murakkab operatsiya. Birida 9 soat, ikkinchisida 14 soat bo'lgan, ajratilgan edi. Bu operatsiyani shoshilinch ravishda qilganimizni boisi, o'shanda bolalarning bittasida yurak nuqsoni ham bor edi, Hasanida. Shuning uchun agar Hasan nobud bo'lib qolsa, Husan ham ketib qoladi deb ularni ajratishga qo'l urgan edik. Haqiqatdan ham operatsiyadan keyingi jarayonda Hasan juda og'ir bo'lib, keyin Hasan o'ldi, lekin Husan hozir katta yigit, mana hozir 16-17 yosh navqiron yigit, soppa-sog' yuribdi. Qabulaga o'sha ma'lumotlarga qaraganda chaqaloqlar aslida Qirg'iziston Respublikasi fuqarosi ekan. Avvalo ularning sizlarga ilk murojaati, operatsiyagacha bo'lgan jarayonlar, tekshiruvlar shular haqida ham gapirib o'tsangiz. Ular haqiqatan qaror qabul qilishi avvalo ota-onaning. Ular haqiqatan ham o'zbek bo'lishiga qaramasdan, ular Qirg'iziston fuqarosi, o'sh shahrida tug'ilgan. Ahamiyatligi shuki, ikkita tug'ishgan opa-singil quda bo'lishgan. Ular bolalari o'ylagan qarindoshlar o'rtasidagi yaqin qarindoshlar orasida nikoh bo'lib, shunda shu bola homila paytida aniqlangan bu egizakligi, lekin siamligi aniqlangandan keyin bular yashashi gumon deb ota-onasiga shuni tushuntirib, Qirg'izistonlik hamkasablarimiz uni kesir kesish orqali tug'dirib olishgan. Lekin bular hayotga kurash, hayot uchun kurash, bolalar nafas olib yashab ketgandan keyin ularni oldida turgan masala o'sha ularni ajratish masalasi va ular internet boshqa vositalarga murojaat qilganda bizda shu aynan respublika perinatal markazining neonatologiya bo'limini boshlig'i professor Ergashov Baxtiyor Berdaliyevich, u nafaqat bo'lgul jarroh, u shu bilan birgalikda blogger desak ham bo'ladi. O'zining saytlari bor, o'zini haligi mushtariylari bor, o'ziga yarashu kuzatuvchilari va shu saytiga kirib, bizda shunaqa farzand bor, oldingizga o'tsak bo'ladimi deb unga murojaat qilishgan. Baxtiyor Berdaliyevich, kelinglar ko'ramiz degandan keyin biz yig'ilishib birga maslahatlashganda tekshirib ko'rganda bolalarda haqiqatdan ular qorin bilan chatishib tug'ilganda umumiy qorin bo'shlig'i va yagona bitta jigar. Jigar bitta. Ikkita qizga jigar bitta. Lekin yaxshi tomoni ikkalasida ham o'zini jigarni ikkita darvoza sohasi bor. Ikkita o't tufagi bor, o't yo'llari alohida. Demak, uni ajratishga sharoit bor. Va shunga xulosaga keldikki, uni kompyuter tomografiya, MCKT barcha kontrast yuborgandan keyin ajratishga sharoit borligiga iymon komil bo'lgandan keyin ajratishga kirishadigan bo'ldi. Mana hozir operatsiyadan, operatsiya jarayonidan kadrlar ko'rsatilyapti. Habil aka, operatsiya necha soat davom etdi? Mana shu jarayonda bir kutilmagan voqealar ham bo'ldimi? Bu aytish kerakki, o'sha oldingi operatsiya qilganimizda biz o'sha kerak bo'ladigan zamonaviy asbob-uskunalarni o'tdan betdan yig'ib olib kelgan bo'lsak, hozirgi kunda masalan o'sha tibbiyotimizga bo'lgan e'tibor, aynan ona va bola muammolariga bo'lgan e'tibor davlat tomonidan, davlat rahbari tomonidan, hozir respublikadagi perinatal markazlarida eng zamonaviy asbob-uskunalar, eng zamonaviy davolash usullari hammasi mavjud bo'lganligi uchun ham oldingi safar 9 soat qilingan operatsiyani bu safar biz
3 soatda tugatdik va 3 soatda bularni ajratib oldik. Keyin 2 ta brigadaga bo'linib, ya'ni 2 ta operatsionnelda, 2 ta operatsiya xonasida ularni defektni yopish operatsiyasini 2 ta brigada bo'lib qilingan. Yaxshi, xabirlarga hozir mana shu operatsiya jarayonimizda video lavha bor. Keling bir birgalikda tomosha qilsak, bu biz uchun ham bir qiziq jarayon. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Rejissyorlar, iltimos. Marhamat. İstari içkiman. Ура, похлопали. Ура! Ham hayajonli, ham haqiqiy qahramonlar desak mubolag'a bo'lmaydi. Xabirlarga, hozir biz jarayonni ko'ryapmiz. Bu tomosha qilishda bir qanaqadir oddiy ko'rinishi mumkindir, lekin juda ham mas'uliyatli. Operatsiya bir 3 soat bo'lsa, operatsiyaga tayyorlanish jarayoni. Qancha ketadi o'sha tayyorgarlik? Juda 2 hafta, 3 hafta tayyorgarchilik faqat, uni rejalashtirish, qanaqa qilib yotqizamiz. Bular hech qachon chalqamchasi yotmagan. Ikkalasi ham yo'q, bu yon boshida, yo'q, bu yon boshida yotish mumkin. Onu narkoz berish uchun chalqamchasi yotqizish kerak. Bittasini orqa chalqamchasi yotqizgandan keyin ikkinchisi ustida osilib turgan. Uni intubatsiya qo'ygandan keyin qaltirib, uni sxemalarini chizib, tayyorlash. Keyin bittasiga narkoz berganda ikkinchisi hali uxlamagan, qon aylanishi har xil ikkalasida. İkincisiga narkoz berganda ikkalasi uxlagandan keyin operatsiya jarayoni. Operatsiyadan keyin mana xirurglar o'zining ishini qilib oldi uch soat. U yog'i reanimatolog, neonatologlarning ishi boshlanadi. Bu 2 hafta tunu kun. Fatimada yaxshiroq o'tgan, onsonroq o'tgan. Zuhrada yana o'zini bir yondosh kasalliklari bor. O'sha buyragida, ikkala buyragida yetishmovchilik bor. Bu Fatima ertasiga intubatsiya, ekstubatsiya qilib o'zi nafas olib ketgan bo'lsa, bu yana 2 hafta sun'iy nafas olishda, keyin dializgacha bordi. Dializ qilib o'sha shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazini bolalar nefrologiya bo'limiga olib borib, uni 2 martadan dializ qilib, keyin peshob bera boshlagandan keyingina 2-chi haftada uni ham ekstubatsiya qilib, o'zi nafas olishga o'tib, hozirgi kunda kelib, bular ikkalasi ham sog' desek to'g'ri bo'ladi. To'g'ri. Shu o'rinda bir narsani alohida aytib o'tishni istardim. Mana shu operatsiya jarayoni haqida film tayyorlandi. Shu filmni mana bugungi efirgacha o'zim ham ko'rib chiqdim, Habiblar aka. Haqiqatda bir og'ir bosqichlik bilan, xotirjamlik bilan jamoani boshqaryapsiz, jarrohlik amaliyotini olib boryapsiz. Bu ko'rib ochig'i juda xursand bo'ldim, hayajonlandim. Bu sizni bir qo'li yengil, haqiqatda professional jarroh ekanliklari mana shu yerda namoyon bo'lyapti. Boringizga shukr, Habiblar aka. Va mana shu filmni yana bir jihat, O'zbekiston Milliy televiziya kompaniyasining tajribali rejissyori, oliy toifali rejissyori Nasim Muinov suratga oldilar. Nasim aka o'zlari operatsiya jarayoniga kirib tasvirga oldilar. Bu ham o'zlarining, mana o'zlarini hozir ko'ryapmiz, haqiqatda kasbining ustasi, fidoi rejissyor ekanliklarini yana bir bora isbotlab turibdi. Bu kadrlarni, tarixiy kadrlarni tasmalarga muhrlaganlari uchun Nasim akaga, hamkasbimizga o'z rahmatimizni aytamiz. Albatta, bu ham bir tarixiy jarayon, tarixda qoladigan jarayon va Nasimjonning o'zi ham ssenariy muallifi, ham rejissyor, ham operator, ham montajyor, ham muzikasini o'zi qo'yadi. Degan o'sha oila bilan gaplashish hammasini o'zi oxirida shu ketishdan oldin qizlarni buvisi nima dedi? Bu qizlarim hozir Toshkentda qayta tug'ildi. Demak, bularni kindik qoni shu to'kildi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu endi sizlarning qizinglar. Bular katta bo'lgandan keyin albatta shu yerga olib kelib ularni ham Toshkentda o'qitib, shifokor qilib, sizlarga o'xshagan yaxshi shifokor bo'lib, bular ham elga xizmat qilsin deb duoga qo'l ochib, opaxon mana shunaqa rahmatlar aytib ketdilar. Bizga, biz orqali barcha tibbiyot xodimlariga, bevosita prezidentimizga
rahmat, rahmat, rahmat deb ketdi kampir. Albatta. Ayniqsa boshqa davlatdan kelib turib, o'zimizni shifokorlarni qo'lida mana shunday bir mo'jiza yaralganligi albatta yurtimizga, shifokorlarimizga katta bir g'alaba desak ham bo'laveradi. Bemalol aytishimiz bunga tarixi bor. Faqat chaqaloqlar yangidan tug'ildi. Ularning oila a'zolarini xos tasavvur qilyapman. Ular ham bir yangi hayotni, yaxshi hayotni boshlashdi. Ular ham qancha minnatdor bo'lgan-a sizlarga. O'sha chiqqan operatsiya jarayoni tugatilib, ijobiy tugatilgandan keyin ota-onalar ham menimcha ancha sizlardan minnatdor bo'lib, mamnuniyat ruhida, menimcha ular ham bir hayajonda sizlarga o'z fikrlarini aytgan bo'lsa kerak. Ham yig'lab, qush qilib. Habiblik mana hozir bildik, chaqaloqlarning ahvoli yaxshi, bundan xursandmiz. Xo'sh, endichi ularning kelajakdagi salomatligi qanday bo'ladi? Kelajakdagi salomatligi Xudo xolasi bular umuman hech nimani ko'rmaganda oddiy bola qanaqa o'ssa shunaqa o'saveradi endi buyog'iga. Bu nazoratga kelib turish kerakmi yoki bo'ldi mana? Yo'q. Kelmasa ham bo'ladi. Bunda bitta ahamiyatli joyi shu faqatgina Zuhrada bular ikkalasi mashina yotgani uchun, qoringa qoring yotgani uchun, jigar bitta bo'lgani uchun Fatimada tabiiyki jigar o'n tomonda, a Zuhrada majburan jigar chap tomonda. Aloq o'n tomonda va haligi zirkalniy raspolojeniy deydi, obratniy raspolojeniy. Zuhrada. Lekin bu hayot uchun hech qanaqa ahamiyati yo'q. Bemalol yashab, ertaga turmushga chiqib, farzand ko'rib. Yaxshi. Yaxshi. Muammo bo'lmaydi. Albatta. Va Habibulla aka, mana shunday holatlar takrorlanmasligi uchun, shunaqa siam egizaklari bo'lmasligi uchun nimalar qilish kerak? O'zi nima sabab bo'ladi mana shunday bo'lib qolishiga? Birinchidan, Muhoyil aytganimizdek, hali yaqin qarindoshlarning orasidagi nikohlarni menimcha butkul mumkin emas bo'lgan narsa bu. Chunki birinchi bosqich bo'lmasa, ikkinchi, uchinchi navarada bo'lmasa, evarada albatta bu o'zini bir ta'sirli tomonini ko'rsatadi. Bu birinchisi. Ikkinchisi shu homila davrida ayol qanaqadir bir o'zini kasalliklardan, dori vositalarini iste'molidan tiyganda mana shunaqa muammolar bo'ladi. Aynan shu organlar o'sha endi yuzaga kelib turgan paytda oddiy shamollash ham o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun homila davrida ayol juda o'zini saqlab o'sha haligi boshqa har xil ta'sirlardan nafaqat kasal bo'lishdan, dori, alkogol, tamaki hamma narsadan o'zini umuman ruhan, ruhiy, jismoniy tomondan o'zini himoya qilib yursa va o'sha nima deydi? Sog'lom farzandlar dunyoga keladi. Sog'lom turmush tarzi amal qilsa? Amal qilsa bo'ldi. Habib aka, shu o'rinda sizga yana bir savol. Mana insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi bu yil. Mana shu yilda sizning jamoangizni oldida turgan vazifalar haqida ham qisqacha aytib o'tsangiz. Qisqacha aytadigan bo'lsak, bu haqiqatdan ham 23-yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili e'lon qilinganligi bu ikkita katta yo'nalish, lekin ikkalasi ham bizga taalluqli. Tibbiyot xodimlariga, sog'liqni saqlash vazirligiga taalluqli ikkita katta yo'nalish. O'sha insonga e'tibor deganda biz birinchi navbatda o'sha aholimizga ko'rsatilayotgan tibbiy yordamni sifati to'g'risida gapiramiz. U sifatni oshirish to'g'risida gapiramiz. Buning uchun o'sha shifokorlarni malakasi birinchi navbatga ko'tariladigan omillardan bittasi. Shuning uchun ham o'sha ta'lim sifatini oshirish. Ta'lim sifatini oshirish deganda bu nafaqat diplomgacha bo'lgan ta'lim, ya'ni studentlarni bakalavrlarni tayyorlash. Tibbiyot shunaqa sohaki, 6 yil o'qib, institut bitirib ishlab ketadigan soha emas. Tibbiyotga shuni ko'chasiga kirdimi odam? Demak, bu bir umr o'qish kerak, bir umr o'zini ustida ishlash kerak. Chunki tibbiyotda yengilliklar kunma-kun chiqib kelaveradi. Yangi kasalliklar, yangi nazologiya, yangi diagnozlar, yangi tekshiruvlar, yangi standartlar, protokollar, yangi operatsiyalar. Buni hammasidan boxabar bo'lish uchun shifokor tinimsiz o'zini ustida ishlash kerak. Va shu vazifa mana bizga hozir yuklangan. Tajriba shuni ko'rsatdiki, bizda oqsoqlik tomonlarimiz ham bor ekan. Shuning uchun o'sha hozirgi paytda biz rivojlangan davlatlar tajribasini borib o'rganib, AQShda, Yevropa davlatlari, Baltiq bo'yi davlatlari, keyin bevosita davlat rahbari topshiruvlariga bo'yicha ular aytdiki, bizga yaqinroq Rossiyan tajribasini o'zib o'rganlaring deb. Ikkita katta guruhni sog'liqni saqlash vazirlik xodimlari, bizni markaz xodimlari borib, Rossiyan tajribasini o'rganib kelib, hozir shuni shu yerga tatbiq qilish o'zimizga rejalashtirib turibmiz. Bu birinchi navbatda raqamlashtirishga olib kirish.
tibbiyotga va tibbiy ta'limga raqamlashtirish. Katta-katta serverlar qo'yib, hozir dasturlar qilinyapti. Bu dasturlar bo'yicha har bitta tibbiyot xodimi qat'iy ishlashdan qat'iy nazar shu reyestrga kiradi, tibbiyot reyestriga. Uni ochiq portali bo'ladi. U portalda har bitta shifokorning o'zining portfoliosi. U portfoliyoda u qachon institut bitirgan, qachon qanaqa ixtisoslik o'tgan, qachon malakasini oshirgan. Bo'lajak 5 yilga uni malaka oshirish rejalari, trayektoriyasi. Bu o'z navbatida uni bizga ham ta'lim rejalashtirish imkonini beradi, uni moliyalashtirish imkonini beradi. Keyin hozir bu ta'limga olib kirilib kelayotgan yangi texnologiyalar bu bevosita bemorga yaqinlashtirish, bemorga ya'ni bemorda emas, simulyatsion markazlar, katta-katta laboratoriyalar. Bu raqamlashtirish yana bitta tomoni, biz maksimal ravishda shifokorni ta'limga emas, ta'limni shifokorga yaqinlashtirish, ya'ni detsentralizatsiya qilish. Nafaqat Toshkentda, hamma viloyatda malaka oshirish imkoni, o'sha tibbiy muassasalarni har bittasini o'zining dasturi bo'yicha uni akkreditatsiyadan o'tkazib, malaka oshirish jarayonini o'sha yerda o'tkazish. Keyin yana bitta bu raqamlashtirish bizga beradigan yutuqlarimizdan bu o'tgan ta'limni sifatini nazorat qilish, ya'ni ularni attestatsiyasi, litsenziyalash, o'tda inson omilini to'liq voz kechib, o'sha kompyuterda test topshirib, simulyatsion robotlarda amaliyotini topshirib, keyin situatsion masalalarni yechib, o'zi elektron sertifikatini olib, bu o'z yo'lida to'liq korrupsiyani oldini olish ham yaxshi omillardan bittasi. Mana shunaqa hozir rejalar oldimizda turibdi. Inson omilini kamaytirish maksimal ravishda. Aha, tushunarli. Habibulla aka, umuman olganda, mana shu so'nggi yillarda yurtimizda ko'plab kasalliklarning dinamikasi kamayapti. Ya'ni kim o'sha kasalliklar davosini topyapti. Umuman olganda ijobiy natijalar yuqorilab bormoqda ko'rsatmasin. Bu borada siz kabi fidoi shifokorlarimizni mehnati beqiyos. Shu o'rinda men bir shifokorlar haqida bir to'rtlik bor edi. Keling bir shu ruhiyatda, shu kayfiyatda shu narsani o'qigim keldi. Minnatdorchilik sifatida siz kabi ko'plab shifokorlarimizga. Olam aro aziz inson degan nom. Siz inson qalbiga malham, madadkor, so'nmasin ming dardga davo mehringiz, el ichra nomingiz aziz shifokor. Shifokorlarimizga tasanno deymiz. Rahmat. Suhbat uchun rahmat aytamiz. Hamisha el oldida, xalqimiz oldida aziz bo'lib yuravering. Xalqimiz salomatligi uchun olib borayotgan ishlaringiz bardavom bo'lsin. Bu yo'lda kuch-quvvat tilaymiz. Boringizga shukr deymiz. Albatta. Sizlarga ham rahmat. Sizlar qilayotgan ishlarni mana shunaqa qilib ommaga ko'rsatib beryapsizlar. Shuni charchamanglar. San'atingizga san'at qo'shilaver. O'zi odamlar dardiga darmon bo'lmoq oliy janoblikning eng yuksak cho'qqisi hisoblanadi. Namunasi hisoblanadi. Shunday ekan, avvalo insonlarimiz, xalqimizni salomatligida sizlarni o'zlaringizga ham sog'lik salomatlik tilaymiz. Rahmat. Salomatlik ham sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Azizlar, bizda qisqagina tanaffus, birozdan so'ng davom etamiz. Uzoqlashmang. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonimiz, suhbatdoshimiz qandolatchi Ezozaxon Ergashova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushlaringiz. Ezozaxon, studiyamizda xush ko'rdik. Salomatmisiz? Xo'sh, bugun bizga nimalar tavsiya etmoqchisiz? Boya dasturimiz avvalda aytib o'tdik, salomatlik uchun foydali yeguliklar deb. Xo'sh, buning foydali tomonlari nimada? Foydali tomonlari, salat qildim kulkaramdan. Inson salomatligi uchun juda ham foydali, tabiiy. Hozir hammaga kerakli bo'lgan mineral va foydali mahsulotlardan tayyorlangan. Salat nomi nima? To'xtab turing, salat ketib qolmaydiganda. Salat nomi nima? Gulkaramli salat. Gulkaramli salat. Yaxshi. Parkizdagilarga ham menimcha buni tavsiya qilasiz. Hozir endi tezlikda bir-bir aytib o'tsangiz, qanday tayyorladingiz? Ketma-ketligini. Ha, gulkaram chala qaynatilgan. Nega chala qaynatilgan? Vitaminlari o'zida qolishi uchun. O'zida qolishi uchun. Pomidor, bodring, ko'k piyoz, gashnich pripravalar qo'shib aralashtiriladi, tamom. Oson va yengil. Tez tayyor bo'ladi, ha. Yaxshi, faqat gulkaram qaynatib olingan, qolgan hammasi barra mahsulotlar, pishirilmagan, chiroyli qilib to'g'ralgan. Juda ham yaxshi. Qanaqadir yog' solinganga o'xshaydi. O'simlik yog'i nima? Oliftiy masla. Ha, zaytun yog'i. Zaytun yog'i. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Xo'sh, keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu shirinlik nazarimda shakarsiz, ha? Ha.
Papa mahsulotlarni qayerdan bilasiz? Barlab shakarsizdagi. Chunki men doim naqa narsalarni yeb yuraman, ko'rinishidan bilaman. Aha. Shakar o'rniga asal solingan. Bu dieta saxin diabetlarga ham bo'ladigan mahsulot. Shirinligimiz hozir urfda bu shirinligimiz juda mazali. Oilamga tez-tez tayyorlab turaman, o'zimni ham yoqtirgan shirinligim. Tayyorlanishi qanaqa bo'ladi bu? Oddiy mahsulotlardan tuxum, asal solamiz. Un, yog' bo'ldi shu. O'sha mahsulotlardan tez va oson tayyor bo'ladi. Bu ham uyda hamma mahsulotlar topiladi doim. Yaxshi. Umuman olganda sog'lom ovqatlanishda nimalarga ko'proq ahamiyat berasiz? Nimalarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? To'g'ri ovqatlanish borasida. Sog'lom ovqatlanishda doim ovqatlanish rejimiga ko'proq e'tibor beraman. Ko'proq sabzavot va mevalardan iste'mol qilamiz oilada. E'zoza, mana xabarim bor, ko'p yillardan beri qandolatchilik bilan shug'ullanasiz, ustingizda ishlagansiz, tajribangiz bor demoqchiman. Shogirdlaringiz ham bormi? Ha, bor albatta. Hozirgi kunda mana buyurtmalar ham qabul qilar ekansiz, mana shunday shirinliklarga, yeguliklarga. Qanday turdagi shirinliklarga yoki mana foydali taomlarga buyurtmalar ko'proq bo'lyapti? Ko'proq foydali shakari kamroq. O'sha dietaga ko'proq. O'sha mahsulotlarga talab kuchliroq. Juda ham yaxshi. Ezizaxon, bilamiz mana ijtimoiy faolsiz. Sizni o'zim kuzatib boraman. Sizga shu o'rinda bir savol bermoqchi edim. 2022-26 yillarga mo'ljallangan insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoni loyihasi keng jamoatchilik muhokamasiga e'lon qilindi. Bundan xabaringiz bor. Farmon loyihasi muhokamasi 2023 yil 17 fevral kuniga qadar davom etadi. Mana shu loyiha haqida alohida to'xtalib o'tsangiz, qaysi jihatlariga to'xtalib o'tishni istaysiz? 2023 yil yangi o'quv yilidan boshlang'ich sinf o'quvchilari uchun bepul ovqatlanish ta'minlandi. Bu ona sifatida juda ham xursandman. Ona sifatida farzandlarimizga shu sifatiga ovqatlanishni, sifatiga e'tibor berishni xohlardim. Albatta, bu hamma onalarni bir xursand qiladigan narsa bo'ldi. Chunki bolamizning qorni to'q bo'lsa, biz ham xotirjam bo'lamiz, o'qiyotgan darsi ham uni yaxshi qabul qiladi, yaxshi o'rganadi, o'qishiga yordam beradi. Albatta, xursand. Albatta, bu respublika bo'ylab adashmasam barcha maktablarda mana shu narsa yo'lga qo'yiladi, boshlang'ich sinflarga o'sha tekin ovqatlanish tizimi joriy etilyapti. Albatta, bu mana bitta sizni misolingizda, mana farzandingizda o'ylab gapiryapsiz. O'sha nasib etsa, bu nafaqat aynan kimdir, farqi yo'q, yurtimizdagi qaysi jabhadagi inson bo'lsa ham har bir insonning fikri inobatga olinadi. Shunday ekanizlar, unutmang, siz tomoningizdan bildiriladigan taklif va tashabbuslar 2023 yilgi davlat dasturida belgilanadigan chora-tadbirlarni o'z vaqtida va samarali amalga oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Siz ham agar mabodo eshitmagan bo'lsangiz, hozir eshitib qolgan bo'lsangiz, bemalol takliflaringizni berishingiz mumkin. Hozir ekranlaringizda manzillar namoyon bo'lyapti. Elektron manzillar, mana shu manzillarga kirib, bemalol o'zingizni, fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Unutmang, meni fikrim bir joyda qolib ketadi, yo'q, unaqa narsa yo'q. Har bir insonning fikri albatta inobatga olinadi. Bu bekorga sizlarning e'tiboringizga havola etilmayapti azizlar. Albatta. Faol bo'ling, takliflaringizni bildiring. Ezizaxon, bugungi suhbat uchun sizga rahmat aytamiz. Chiroyli tavsiyalar uchun rahmat va marhamat, fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizga kun tilaklaringiz bo'lsa, aytishingiz mumkin. Avvalambor bu kursni bu yerga taklif etganingiz uchun rahmat. Butun O'zbekiston ahlini sog'lom bo'lishini xohlayman. Bugungi yangi kunda xushxabarlar hammani xushxabarlar eshitishini xohlardim. Hammamizni quvontirsin. Juda yaxshi. Rahmat. Sizga ham mana shu tilaklar hamroh bo'lishini xohlaymiz. Yana kutib qolamiz studiyamizda. Ishingizga ravosh tilaymiz. Va xafa bo'lmang, biz yeymiz salatni ham, shirinlikni ham yeymiz, faqat dasturdan so'ng. Salom, hali mazasiga baho beramiz. Albatta. Ishtirok uchun rahmat. Yana studiyamizda kutamiz. Tashakkur. Rahmat. Azizlar, hozir bizda e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng Hazrat Mir Alisher Navoiy hayoti va ijodiga to'xtalamiz, ularni birgalikda xotirlaymiz. G'azallar eshitasiz, ruboiylar eshitasiz. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Oydin hayot. Ko'rgali husningni zoru mubtalo bo'ldim senga. Ni baloliq kun edikim, oshino bo'ldim senga.
Her neçe dedim ki, kun kundun uzay sendin kongul, vahki kun kundun batarrak, aşina buldum sana. Min kaçan dedim vefa kıl gıl mana zulmayladın. Sen kaçan dedin fida bol gıl mana buldum sana. Kaypari paykar gedirsin tilba buldun bu sıfat. Ey pari paykar ne kılsan kıl mana buldum sana. Ey kuyul terki nasihat ayladım avara bul. Yüz bala yetmez ki min ham bir bala buldum sana. Camı cam birle hızır suyu nasibim durmudam. Sakı ya terki cah aylep yada buldum sana. Gusse çengiydin navayi topmadım uşak ara. Ta navayi dik asiru bi nava buldum. Rahmat. Azizlar, eslatib o'tamiz, bugun 9-fevral Hazrat Mir Alisher Navoiy tavalludiga 582 yil to'ldi va bu sana bugun mamlakatimizda keng nishonlanmoqda. Navbatdagi suhbatimiz ana shu muhim sanaga bag'ishlanadi. Suhbatdoshimiz Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universiteti magistranti Shahnoza Xudoyberdiyeva va ularning farzandi Jahongir Anorboyev. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Jahongir, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshi keldingizmi? Shahnoza, mana bilishimizcha Jahongir hozir 4 yoshda ekan. Hazrat Mir Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, yana bir qancha shoirlarning ijodiga juda ham qiziqishi baland ekan. Sherlar, g'azallar yodlabdi. Bu albatta siz va turmush o'rtog'ingizning mehnatlari albatta. Keling, avvalo mana shu harakatni qachondan boshladingiz? Shu haqda aytib bersangiz. Umuman bola tarbiyasidagi bu harakatlar kelajakda nima beradi? Avvalambor, assalomu alaykum. Farzandimdagi ushbu qobiliyat bir yoshidan so'zlarni to'liq ayta boshladi farzandim. Va shu biz aytayotgan she'rlarni izimizdan qaytarib aytayotgan jarayonni sezib qoldik va bola tarbiyasi haqidagi ko'plab ma'lumotlarga e'tibor qaratganimda bir faktga juda ko'p duch keldim. U ham bo'lsa, olimlar olib borgan tadqiqotlarning natijasida shuni aniqlashibdiki, inson umri davomida egallaydigan bilimni 60%ini 5 yoshgacha bo'lgan davrda egallar ekan. Yana bir narsani aytib o'tishim o'rinliki, she'r yodlash inson ongini maksimal darajada, xotirasini maksimal darajada rivojlantirar ekan. Va bu narsa farzandimda kuzatilayotgan yodlab qolish, eslab qolish faoliyatini kuchayotgani meni quvontirdi albatta va aynan mana shunaqa buyuk ajdodlarimizning merosini, boy merosini o'rgatishga harakat qildim. Bundan ko'zlagan asosiy maqsadim shuki, birinchi navbatda xotirasini mustahkam bo'lishi va ikkinchi navbatda insonni tabiatda shunday bir narsa borki, siz biron bir narsani eng oliy darajadagisi bilan bahramand bo'lsangiz, u yeydigan narsa yoki kiyadigan yoki ma'naviy ozuqa beradigan narsa bo'lsin, uni eng oliy darajadagi ne'matidan bahramand bo'lsangiz, o'z-o'zidan sizda did saviya paydo bo'la boshlaydi. Aynan o'g'limni keyingi bilim olish jarayonida shu nafaqat o'zbek adabiyotidagi durdona asarlarga, balki jahon adabiyotidagi eng sara asarlarga murojaat qilishi asosiy maqsadim. Bizda psixologlar, pedagoglar ko'p aytishganku, Oxinjon 3 dan keyin kech. Deb 3 yoshgacha bo'lganda mana shu bolaga ko'proq e'tibor berish kerak. Men hozir qiziqib ketyapman. O'zim ham shu Jahongir kabi yosh bola bo'lganman. O'sha o'ylayapman-da, hozir Jahongir qanchalik shu g'azalni ijro qilib berar ekan. Jahongir, xo'sh, Hazrat Mir Alisher Navoiy bobomizni qaysi g'azallarini aytib bermoqchisiz? Bugun, hozir. Alisher Navoiyni video filmidagi. Xo'sh, Alisher Navoiy ijro etgan. Alisher Navoiy ijro etgan. Sherni aytib bermoqchiman. Qani, ayt. Aql odam bosh uzra toki davlat qo'nsa agar ul adolat ulla qiymat ham adil elgin tar. Sen adolat ilk boshcha haq verin aylab adav do'stga shafqat etgan mavyovga belgi beama. Ey muruvvat peshe shahim har zamon haddin bil
gel rahim kıl, gel gazap kıl, etkat rahmin kıl. Kahır şemşirin salgın katıl bilis başka, zarb ile çek kıl halayık, nalayım kız yaşka. Gerdeli kutusla şahan şah, malkamatni halkadan, bay bulur mu el şahalmin cay alır mu kalbim. Şah adalet peşe bölse, mardım bölse akan çıkart. Merhamet saçın ölge, ölge abut memleket. Yefayil, barakalla, barakalla. Bir nesine ait bu çikirek. Tan alışan mertlik, Cahangir beni mat kıldı. Mat kıldı Cahangir, kayıl. Şu yaşta, tur yaşta. Yani şu Alişer Navoiy babamızın gazellerini çırali icra etiş, şaşmazdan. Elbette yani balalarca nutukta bunu yaptı. Lekin qoyil qolish gerek. Şu iştiyak var, xohish var, istek var. Çalgıgeni yok, adashgeni yok. Bir tekste çırali kılıp icra kılıp. Cahangir, hop Alişer Navoiy babamız hakkında yeni nimalarını bilesiz? Hanaka malumatlar var sizde? Alişer Navoiy 1441 yıl 9. fevralda Hırat şehirdeki Kıyasettin küçükünün ailesi dünyaya gelirken onun şah asar Hamsa'dır. Hamsa 5 dostundan ibaret. Birincisi Hayratur Abrar, ikincisi Farhat ve Şirin, üçüncüsü Elva Mecnun, dördüncüsü Sabiha Sayyar, ve nihayet beşincisi Saddi İskenderidir. Barakallah, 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 barakallah. Ondan taşkarı, Alişer Navoiy, 9 yaşta ham, arazın yapkaç gözümden saatlur karlaktı aç, böyle gün payda bulur öldün ham bulgaç kaç deyip, Ustazı Lütfi'ni gayretke salgın. Aha, Lütfi babamız mı diken ki? Ata'nın. Aha. Ata'nın uluğulab, üdeki hazırlarını bitken. Başını füda eyle, ata başka, cismini kıl satka, ana koşka. Kün tünüğünü eyle gelinir, baş bırsın, eyle bırsın kuyaş. Barakallah Mavlana, barakallah. İlminiz bundan da ziyade bulsun. Albatta. Baribir odamni havasi keladi. Qo'llari ko'ksida. Qarang, bir tekstda ma'lumotlarni chiroyli qilib yetkazyapti-da Jahongir. Albatta. Kelajakda Jahongir dunyo tanigan allomalarimizdan biri bo'lsa, ne ajab. Bizni lol qoldiryapti Jahongir. Barakalla. Jahongir bilan uzoq suhbat qilmoqchiman. Men Jahongirga bir narsa bermoqchiman agar. Xo'p, bo'ladi. Bolalar adabiyotidan qolgan bo'lsa. Shu o'rinda shaxsan o'zimni bir ona sifatida qiziqtirayotgan bir savol. Xabarim bor, Jahongirning dadasi ham olim ekanlar, yosh olimlarimizdan ion plazma va lazer texnologiyalari instituti bugungi kunda ilmiy izlanishlar olib borayotganlar ekanlar. Xo'sh, Jahongir endi qaysi yo'lni tanlaydi? Siz filologsiz. Otasining ham yo'nalishlari bor. Qaysi birini tanlaydi, nima deb o'ylaysiz? Albatta, hozir berilayotgan bilimlar, biz o'zimizdagi bor bilimlarni beryapmiz va o'ylaymanki, bu orttirayotgan bilimlari natijasida ertangi kunda o'zi ongli ravishda to'g'ri yo'l tanlay oladi. Kasb tanlashga kelganda bir narsa deya olmayman. Albatta, o'z xohishiga qo'yasiz. O'z xohishiga qo'yib beramiz, chunki inson qachon baxtli bo'ladi? Qachonki o'zi sevgan kasb bilan, o'zi sevgan faoliyat bilan shug'ullansa. Ota-onaning orzusi esa farzandining baxtini, kamolini ko'rish, shu qatori bizning ham. Shunday ekan, farzandimiz qaysi kasbni egasi bo'lishni xohlasa, biz uni albatta qo'llab-quvvatlaymiz yonida turib. Juda yaxshi. Biz odatda bolalarimiz kelib bizni hayratga solsa, bolalar adabiyotidan bir kitob sovg'a qilardik. Jahongirga bolalar adabiyotini bergim keldi-yu, Jahongir Navoiyni zo'r bilyapti. Yaxshi ma'lumot. Mana adashaman agar bolalar adabiyotini. Mana sizga Alisher Navoiyning Muhokamatul lug'atayn kitobini sovg'a qilaman. Uni o'qib turib, nasib etsa bu kitob bo'yicha ham bizga ma'lumotlar berasiz. Kelishdikmi Jahongir? Va'da berasizmi? Navoiyga bo'lgan mehr muhabbatingiz uchun sizga katta rahmat deyman. Mana shu kitob sizga. Marhamat. Rahmat. Jahongir, kitobni albatta o'qib bo'lasiz, keyin yana kelasiz. Xo'p, sizni studiyamizga yana taklif qilamiz. Navoiyni ustoz haqidagi ushbu she'rni aytib beraman. Aytib berasizmi? Endi o'rningizdan turib aytib berasiz. Kelishdikmi? Qani, mana shu o'rtaga kelasiz. Keling. Mana shu o'rtaga kelasiz. To'g'riga qaraysiz, siz tomoshabinlar ko'ryapti. Qani, boshlang. Haqiqiylikdagi
kim senga bir qat o'g'imish ranglar aylanak oson emas oling haqqin yurganchilar. Barakalla. Barakalla, barakalla. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bo'ldimi Jahongir? Bo'ldi. Juda ham yaxshi. Sizni turishingizda yana nimadirlar aytib berasiz? Yana nimadirlar aytib berasiz dema. Jahongir bilan aslida uzoq suhbat qilish mumkin, Oxinjon. Aha. Zo'r ma'lumotlar. Ayting, gapingiz bormi? Mana bitta. Ayting, eshitamiz. Aha. O'zbek Navoiyni o'qimay qo'ysa, oltin boshni kalla bo'lgandir. Bedir qolib demya, bednini susa, qora sochni malla bo'lgandir. O'zbek Navoiyni o'qimay qo'ysa, dod demoqqa palla bo'lgandir. Ma'rifatda ayru o'ynasa, kursa, adachi og'iyalla bo'lgandir. O'zbek Navoiyni o'qimay qo'ysa, dod dem aldanganni alla bo'lgandir. Yurg'uch aziz bo'lib bilgich xor bo'lsa, paytavon salla bo'lgandir. El kamil bo'lmasa, yurt emas urug', beqadr mahalla bo'lgandir. Qalbida nur xalqining rizqan to'liq ambar to'lag'anla bo'lgandir. O'zbek o'zlikni anglasa bekam, uning barakalla bo'lgandir. Olamga Navoiy nasliman degan ovozni baralla bo'lgandir. Ey barakalla, barakalla. Salomat bo'ling. Keling, Jahongir meni yonimda o'tiring. Juda zo'r. Yonimda o'tirsin, juda faxrlandim ochiq shu bola bilan. Barnopa, mana shu farzandlarga shunaqa e'tibor qilgan ota-onalariga rahmat deymiz. Mana shu farzandni qobiliyatli bo'lishi ham, qobiliyati rivojlanishda ham albatta ota-onalarning o'rni beqiyos. Shunday sharoit yaratganingiz uchun shu farzandni ayniqsa ulug' bobokalonimiz Hazrat Mir Alisher Navoiyga bo'lgan muhabbatini yanada oshirganingiz uchun, ixlosini shu yuksak ko'targaningiz uchun albatta sizga katta rahmat deymiz. Nasib etsa Jahongirdan xudo xolasa bir mana shu Hazrat Navoiyni o'rganadigan ilmlarni yanada bizga yetkazadigan bir olim chiqsa ajab emas deymiz. To'g'rimi Jahongir, va'da berasizmi? Albatta. Yana she'rlar o'qing, g'azallar o'qing, xo'p? Siz bilan yana suhbatlashamiz, yana taklif qilamiz, xo'p? Rahmat sizga, rahmat. Shahnoza, albatta juda ham ko'plab ota-onalarga bu harakatlaringiz namuna, ibrat bo'ldi. Chunki hammamiz ham farzandimizni o'qitishni, she'rlar yodlashni xohlaymiz, lekin buni uddalash oson emas, o'zi bo'lmaydi. Buning uchun mehnat kerak, ishtiyoq, harakat kerak. Ishtirok uchun rahmat. Albatta nasib qilsa Jahongir. Esimdan chiqib qolsa o'qib turaya. Ha, o'qib turing. Esimdan chiqib qolsa qaytarib o'qib yodlab bering, xo'p? Biz yana sizni chaqiramiz. Kelishdiga rahmat. Salomat. Salomat bo'linglar, rahmat. Qadrli ota-onalar, ko'ryapsizlar, balki havas qilgandirsiz. Ko'ngilga mana shunday yaxshi niyatlarni tugish kerak. Farzandlarimiz shunaqa Hazrat Mir Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur sanasak juda ham ko'p. Bizni tarixda o'zlarining buyuk ma'naviy boyliklarini qoldirgan ota-bobolarimiz juda ham ko'p. Shunday ekan, ularni o'rganishda, ularga bo'lgan mehr muhabbatni oshirishda charchamaylik. Albatta. Astoydil havas qilsang oldinga keladi degan gap bor. Hozir Jahongirga menimcha juda ko'plab ota-onalar havas qilishdi. Jahongirga o'xshagan farzandlarimiz ko'paysin. Albatta. Hozir bizda qisqa tanaffus. Birozdan so'ng yana davom etamiz. Milliy musiqalarimiz bilan birgalikda suhbat qilamiz hozir. Oydan hayot. Zulfiye anbara avşalayım
Teşekkür. Selamet olun. Ayızlar navbatdagi suhbatdoshlarimizni tanishtirib o'tmoqchiman. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek Milliy Musiqa San'ati Instituti talabasi Ozodaxon Ermuhammadova hamda sozanda Abdulla Bardaboyev. Yana bir bor assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Ijro uchun rahmat. Juda chiroyli ijro bo'ldi. Ozodaxon, mana hozirgi ijroingizda ham yana bir bor karra isbotladingiz, milliy qo'shiqchiligimizga mehringiz baland ekan. Ayniqsa Navoiy ijodiga taalluqli katta qo'shiqlarni maromiga yetkazib ijro etishga, g'azallarini tushunishga, his qilishga, tahlil qilishga harakat qilayotgan yoshlarimizdansiz. Albatta bundan biz xursandmiz. Umuman olganda bu bejiz emas, chunki siz bilamiz, taniqli bastakor, professor, rahmatli Bahrulla Lutfullayevning nabiralaridan birisiz. Demak, siz esingizni taniganingizdan beri san'at ichidasiz desak to'g'ri bo'ladi. Shundaymi? Shunday. Kichkinaligimdan O'zbekiston xalq hofizi Eson Lutfullayev mani dodam bo'lganlar. O'zi Lutfullayevlar sulolasidan man desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bizning sulolada xalq hofizlari, taniqli xizmat ko'rsatgan artistlar o'tgan. Ularni birinchisi, masalan, o'zi umuman olganda o'sha davrlarga qaytadigan bo'lsak, Qatag'on yillarida ham Lutfulla dodam hofiz deb tan olingan, xalq orasida hofiz unvoni bilan mashhur bo'lganlar. Keyin u kishining farzandlari Eson Lutfullayev O'zbekiston xalq hofizi maqom ansamblida ko'p yil xizmat qilganlar. O'sha Yunus Rajabiy, akademik Yunus Rajabiy 1960-yili maqom ansamblini tashkil qilganlarida birinchi qaldirg'ochlari o'sha ansambl tarkibidagi eng birinchi ishtirokchilardan biri, ijrochilardan biri Eson Lutfullayev bo'lganlar. Undan so'ng mana yaqinda vafot etdilar dadamiz. Bahrulla Lutfullayev O'zbekiston, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, kompozitor, san'at arbobi. Yaqinda vafot etdilar. U kishini ham kichkinaligimizdan yozgan asarlarini, ko'pgina kuylarini tinglab o'sha quloqda singan uchunmi bilmadim. Endi shu bilan mana davom etib kelyapmiz va mandan tashqari ham oilamizda masalan hozirgi kunga ham kungacha ham O'zbekiston davlat filarmoniyasida Muborak Lutfullayev xolam ijod qiladilar, skripkada orkestrga badiiy rahbar bo'lib ishlaydilar. Undan so'ng mana Xudoga shukr biz endi san'atga endi kirib davomchilar bo'lib kelyapmiz. Yaxshi, omad tilaymiz va Ozodaxon mana shu Navoiy ijodini o'rganishga bo'lgan intilishingizda qaysi ustozlaringiz sizga bir yordam beryapti, maslahatlar beryapti? Alhamdulillah. Ustozlarim Navoiy, Bobur, Nodira g'azallarini o'qib o'rganishimizda katta har doim katta yordam berishadi. Navoiy g'azallarini o'rgatish uchun o'rgatishda menga yaqin yordam beradigan ustozim, hozirda o'zimni mutaxassis fanimdan dars beradigan ustozim O'zbekiston xalq artisti Zamira Suyunova va undan tashqari Dilfuza Nurmetova ustozim litsey paytidan menga dars berib o'rgatib kelganlar. Undan ham oldinroq bu narsa bu bilimni Lobar Mo'minova ustozi qo'llaridan
o'rganib boshlaganman. Va shu bugungacha Navoiy ijodini biz qancha o'rgansak ham az kam çünkü bitta ma'no faqat bitta ma'noni da deb aytishimiz ham misol bu noto'g'ri deb hisoblayman. Chunki Navoiy ijodida ham diniy, ham dunyoviy, ham ilmiy har taraflama bilimler qolish mumkin. Hozirda mana bugun siz katta yo'ldasiz. Milliy qo'shiqchilikni tanlagansiz. Bu yo'lni o'ziga xos mas'uliyati, mehnati bo'ladi. Keling, shu o'rinda qisqagina kelajakdagi maqsadlar haqida ham. Kelajakda Xudo xohlasa magistraturada Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida ta'lim olganim uchun shu institutda magistratura bosqichiga o'qishga kirish va maqom sohasini, maqom san'atini xoslarga yaratilgan bu san'at turini butun dunyoga targ'ib etish niyati, maqsadim bor. Bu yo'lda qancha mehnat bo'lsa, qancha to'siq bo'lsa, hammasidan bemalol o'tib ketishga Xudo xohlasa kuch topaman deb Yaxshi. Endi Ozodaxon siz bilan suhbatimiz chiroyli bo'lyapti, lekin sozandamiz Abdullo chetda qolib ketyapti. Abdullo, siz mana Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti talabasisiz. Endi Ozodaxon chiroyli qo'shiqni ijro qilib berdilar, Navoiy g'azaliga mansub. Siz o'zingiz hozir mana shu Navoiy bobomiz tug'ilgan kunda qaysir g'azallarni bir ijro qilib bergingiz kelyaptimi? Albatta, hozirda o'zim ham xonandaman, o'zim ham aslichman. Endi gitarani qo'ldan kelgancha choldim. Endi Alisher Navoiy bobomizning g'azallarini o'qib bermoqchi edim. Marhamat, eshitamiz. Ko'nglim olg'och ulpari majnunni shaydo qildilar. Aqli xo'shimni junun dashtida yag'mo qildilar. O'zgacha zulmu taaddilar bilan qonun to'kar turfa erdi, turfa ishlar dog'i paydo qildilar. Hurmati taqvi tutar erdi vali mast otlanib boshma chopmoq bilan olam g'arasvo qildilar. Oh kim chektim ko'rib javlonini beixtiyor yoshirin ishqim ulusqa oshkora qildilar. Men u MD fana dayrida bo'lmoq mayparast Muğbaça şükün ulusqa aşikara kıldılar. Gər vatan dayri çirə tapmaq, kimsəgə yox heç ayb. Dayri piridin nəvai bu tamanna kıldılar. Rahmat, Allah salamat bolin, təşəkkür. Yəndi, Barnapa, Navoiy bobomiz haqida biz qancha suhbatlashsak, ularni xotirlasak, shunchakam vaqtimiz yetmaydi. Sekin-asta efirimiz tugatishimiz kerak. Bizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetdi. Yoshlarimizga mana shu maqom san'atini yanada o'rganishga Navoiy bobomiz, Bobur bobomiz, barcha bobolarimiz o'sha bizga qoldirgan meroslarni o'rganishda va sayqallashda qormang, tolmang deymiz. Salomat bo'ling. Ishtirok uchun rahmat. Navoiy ijodini o'rganishda sizga omad tilaymiz. Milliy qo'shiqchiligimizga, milliy san'atimizga bo'lgan mehringiz, ishqingiz hech qachon kamaymasin. Albatta. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin. Ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Ishqsiz bir tanki ani joni yo'q. Husnni netsin kishi kim oni yo'q. Navoiy aytmoqchi bo'lgan ulug' ishq, ishq buyuk ishq bizni tinch qo'ymasin, yuragimizda hamisha yonsin, kuydirsin. Adabiyotga bo'lgan mehrimiz oshib boraversin. Albatta, yana bir e'lonni aytib o'tmoqchimiz, qadrli teletomoshabinlar. Bugun soat 19:00 da aynan O'zbekiston telekanali orqali Navoiyga ehtirom deb nomlangan adabiy dastur efirga uzatiladi. Tomosha qiling, unda ham Navoiy bobomizni ziyoli insonlarimiz, olimlarimiz, maqom xonandalar birgalikda Navoiy bobomizni eslashadi, xotirlashadi. Ushbu dastur ham siz uchun foydali bo'ladi degan umiddamiz. O'tkazib yubormaysiz 19:00 da. Xayrlashamiz. Albatta, boshlangan kuningiz yaxshi o'tsin azizlar. Hozircha xayr, omon bo'ling. Hayotingiz oydin bo'lsin. Salomat bo'ling. Xayr. Tashakkur, rahmat.